Davlatimiz rahbarining 2021 yil 3-dekabrdagi mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan joylarda hokim yordamchilari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Ularning oylik ish haqi miqdorlari va shart-sharoitlar mazkur qarorda ko'rsatib o'tilgan tartibda belgilangan bo'lib, Surxondaryo viloyatida ham hududdagi 721 ta mahallada hokim yordamchilari ish boshladi. Surxon vohasining Muzrobod tumanida bu borada amalga oshirilayotgan ishlar misolida mavzuni davom ettirsak. Hududdagi mavjud 37 ta mahallaga 140 nafar malakali va yetuk kadrlar nomzodi qo'yilib, ular orasidan munosiblari tanlab olindi. 2021 yilning 20-29 dekabr kunlari tuman hokimligida yetuk kadrlar tomonidan hokim yordamchilarining o'quv seminarlari tashkil etilib, aholining ijtimoiy himoyasini ta'minlash, tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish, band bo'lmagan fuqarolarni ish bilan ta'minlash hamda ularga ish o'rinlarini yaratish bo'yicha yo'l yo'riqlar ko'rsatildi va bu boradagi ko'nikmalar shakllantirildi. Hozirda hokim yordamchilari faoliyatida ushbu bilim va ko'nikmalar asosiy mezon bo'lmoqda. Muzrobod tumanidagi Yangi hayot mahallasiga bank moliya sohasida ko'p yillar samarali faoliyat ko'rsatgan Dilbar Rahimova hokim yordamchisi etib tayinlangan bo'lib, ayni kunlarda u mahallani xonadonbay o'rganish ishlarini olib bormoqda. Yangi hayot mahallamizda bugungi kunda o'rganish jarayonida 709 ta xonadon, 940 ta oila va 3941 nafar aholi istiqomat qilishini o'rgandim. Bunda yoshlar daftarida, ayollar daftarida va temir daftarida turuvchi fuqarolarni ro'yxatga olindi. Men faoliyatimni boshlagan mahallamning drayveri asosan xizmat ko'rsatish va tikuvchilikka yo'naltirilgan. O'rganish davomida ushbu mahallada 40 dan ortiq xonadon ko'kat sabzavotchilik, ya'ni to'liq piyozchilik bilan 110 dan ortiq xonadon yirik chorvachilik va qoramolchilik bilan shug'ullanib kelayotganligini aniqladim. Har bir xonadonda 20-25 sotixdan tomorqa bo'lib, bir yilda 3 marta hosil olish imkoniyati mavjudligini kuzatdim. Bu tartibda daromad olish imkoniyati mavjudligini mahallamdagi har bir xonadonga kirgizib borilishi va xonadon egalarini ish bilan ta'minlanish imkoniyatlari mavjudligini o'rgandim va bularni mahallamda tatbiq etishni o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim. Men o'zimning faoliyatim jarayonida shu yurtga, shu xalqga qanchalik nafim tegsa, o'zimni shunchalar elning baxtli farzandi deb hisoblayman. Misol uchun Muzrobod tumanining Yangi hayot mahallasida yashovchi fuqaro Shomat Omonturdiyevning xonadoni o'rganilganida, uning 20 sotix tomorqasi mavjudligi va oilasining 6 nafar a'zosi bo'lib, shundan 5 nafari tomorqa yumushlari bilan to'liq bandligi ma'lum bo'ldi. Mazkur oilaning 1 yillik tomorqadan foydalanish tizimi o'rganilib tahlil qilinganida esa, oktyabr oyidan mart oyigacha piyoz yetishtirib, o'rtacha 70 sentnerdan hosil olinib, 6 oy davomida kamida 43-45 million so'mgacha daromad olishi aniqlandi. Mart, aprel, may oylarida pomidor, bodring va boshqa sabzavot ekinlari ekib olinishi natijasida undan ham 16 million so'mgacha daromad olish imkoni bor ekan. Shuningdek, iyun-oktyabr oyiga qadar tomorqaga yer yong'oq ekib o'rtacha 35 sentnerdan hosil olish imkoni mavjud. Bundan tashqari ushbu xonadonda 12 bosh yirik shoxli chorva mollari boqilayotgan bo'lib, yiliga go'sht va sutdan kamida 20 million so'mgacha daromad olinayotgani ma'lum bo'ldi. Hokim yordamchisi mazkur xonadon a'zolaridan bo'lgan Sirojiddin Pirnazarov bilan kechgan suhbat davomida tomorqasida yetishtirilayotgan piyoz mahsulotini eksportga chiqarish lozimligini, buning uchun yetarli imkoniyatlar mavjudligini aytib, chorvachilikni rivojlantirish borasida ham o'zining taklif va tavsiyalarini berdi. Mana shu ko'rib turgan uchastkangiz 20 sotix bo'lib, unda har yil 25-22 tonna yetishtiryapmiz. Undan tashqari erta bahorga sotamiz. Va undan keyin yerga oziqqa berib, undan keyingisiga yer yong'oq, o'sha poliz mahsulotlari ekamiz. Yilida Muzrobod tumanida 2-3 marta hosil olamiz. Va u bilan albatta cheklanib qolmasdan chorvachilik bilan ham shug'ullanamiz. Parandachilikga ham harakat qilmoqdamiz. Albatta bu bilan cheklanmaymiz. Ishlaymiz, harakat qilamiz. Hokim yordamchisi bilan maslahatlashib, qachon tayyor qilsak, albatta Rossiya Federatsiyasiga sotishga yordam qilishga va'da berdilar. Bundan tashqari mana chorvachilik bilan shug'ullanamiz, o'z maslahatlarini berdilar. Ham fikr bo'lib, bizga yordamlarini ayamayaptilar. Rahmat. Shuningdek, hokim yordamchisi tomonidan ushbu mahallada yashovchi Jamshid To'raboyevning oila a'zolari bilan birgalikda tomorqasida qilgan mehnatlari natijasi o'rganildi. Tomorqaning 10 sotix maydonida tashkil etilgan issiqxonada 50 tub limon ko'chati ekilgan va ularning har biridan o'rtacha 40 kg dan hosil olingan.
Bundan tashqari yana 10 sotuq maydonda kartoshka ekilgan bo'lib, undan ham yaxshigina daromad olish rejalashtirilmoqda. O'rganishlar natijasida mazkur xonadonning 1 yillik daromadi 210 million so'mni tashkil etishi ma'lum bo'ldi. Urug', o'g'it, texnika va boshqa xarajatlar uchun o'rtacha 80 million so'm sarflansa, sof foyda 130 million so'm bo'lar ekan. Hokim yordamchisi ushbu xonadon egasiga ham tomorqasida yetishtirilayotgan mahsulotlarni eksportga yo'naltirish hamda tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish uchun kredit masalasida ko'maklashishini bildirib, daromadlarini yanada oshirish borasida o'zining zarur maslahatlarini berdi. Mana yerdan unumli foydalanish maqsadida 20 stuk tomorqamda 10 stukga issiqxona qilganman. 10 stukiga kartoshka ekish bilan shug'ullanaman. Bundan tashqari meva daraxtlarimiz bor. Bu yil limonimizdan 2 tonnacha hosil oldik, 15 million sotdik, 30 million daromad qildik. Qoramolim bor. Undan ham yiliga 10 million, 15 million daromad qilamiz. Kartoshka ham shunday, 10 tonnacha hosil olamiz. Undan ham 25 million, 30 million daromad qilamiz yiliga. Tumanda hokim yordamchisi kelib, ahvolimizni o'rganib, nima kamchilik bor, shularni o'rganib, kelib ketishib turishadi. Maslahatlarni berishyapti. Tomorqamizdagi 10 stuk maydondagi kartoshka pishib yetilsa, hokim yordamchisi Muzirobod tomorqa MCJ orqali ekspert qilishga ko'maklashishini aytib o'tdi. Muzirobod tumani Yangi hayot mahallasidagi hokim yordamchisi Dilbar Rahimova o'z o'rganishlari natijasiga ko'ra Jamshid To'raboyev xonadonini mahalladagi kam daromadli xonadonlarga namuna sifatida ko'rsatib, uning tajribasini ommalashtirishini ma'lum qildi. Hokim yordamchisi shuningdek mazkur mahallada joylashgan Muzirobod tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatida ham bo'lib, jamiyatga qarashli issiqxona hamda u yerda yetishtirilayotgan qalampir ko'chatlari rivoji bilan yaqindan tanishdi. Tadbirkorning kelgusidagi rejalari bilan qiziqdi. Shu bilan birga, jamiyat tasarrufidagi 500 tonna hajmga ega bo'lgan muzlatkichli omborxonada saqlanayotgan turli xil meva sabzavot mahsulotlari ularning holatini ham ko'zdan kechirdi. Xonadonlarda yetishtirilayotgan meva sabzavotlarni, dehqonchilik mahsulotlarini sotish masalasida ozgincha muammolar bo'layotganligini o'rgandim. Va bu orqali mahallamiz hududida joylashgan Muzirobod tomorqa xizmati MCJ faoliyatini yaqindan o'rganib, aholi tomonidan yetkazib berilayotgan mahsulotlarni saqlanishi, eksportga tayyorlanishi va eksport qilinishi borasida yaxshi imkoniyatlar mavjud ekanligini o'rgandim. Endi har bir xonadonga kirib chiqishim jarayonida bunda tushuntirib boryapmanki, o'zlaridan chiqayotgan poliz mahsulotlari, daraxtlardagi meva hosillarini tomorqa xizmati MCJ orqali saqlashi va eksportga chiqarishi imkoniyati mavjudligini o'rgandim va ularga o'sha tavsiyalarni berib, ko'maklashib, o'zimni qo'limdan kelgancha yordamlarimni, maslahatlarimni berib kelmoqdaman. Tomorqa xizmati MCJ'ni omborxonasiga kelib o'rgandikki, bunda 500 tonnagacha mahsulot saqlanishi va eksportga tayyorlanishi imkoniyatlari borligini o'zim guvohi bo'ldim. Tomorqa xizmati MCJ xodimlari bilan mahsulotlarni saqlanishi va eksportga tayyorlanishi bo'yicha maslahatlashib oldik. Muxtasar aytganda, Muzirobod tumanining Yangi hayot mahallasida ish boshlagan hokim yordamchisi o'z faoliyati davomida xonadonma-xonadon yurib, aholining ijtimoiy-iqtisodiy ahvolini yaqindan o'rganyapti. Fuqarolarning ijtimoiy himoyasini ta'minlash, tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish, band bo'lmagan aholini ish bilan ta'minlash hamda ularga yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha yo'l-yo'riqlar ko'rsatib, o'zining bu boradagi qimmatli maslahatlarini berib kelmoqda. Rustam Norqulov, Feriz Tursunov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Surxondaryodan.